qayergadir ofitsialniy ishga kirib olgin, zato pensiyaga ega bo'lasan, nafaqaga ega bo'lasan deb ko'p aytishadi, to'g'rimi? Ammo ushbu darsdan keyin siz nafaqa o'zi qanaqa ishlash kerakligini va nafaqa o'zi nima ekanligini aslida tushunib olasiz. Demak, qaylar, nafaqa bu yaqinda, ya'ni 20-asrda chiqqan termin. 1948-yilda adashmasam, qaylar, undan oldin nafaqa degan narsa yo'q edi, shunaqa termin yo'q edi. Odamlar nima qilishardi? O'zingizga savol berib qo'yinglar. O'shaning uchun men nafaqa bu antimotivator deyman. Qachon biz nafaqaga va nafaqa olar ekanmiz deb yashashni boshlasak, shunda bizning motivatsiyamiz bugungi kunda o'ladi. Sababi hozir ish qilyapman. Mana mana shu ish qilib turaman. 60 yoshga borganda men pensiyam chiqadi, shu pensiyaga yana yashab yuraman. Orasida qani men pul yig'aman, qani mana shu hozir pul yig'masam keyin yashayman degan narsalar yo'q. Bu tizim va bu tizim, nafaqa tizimi juda ham zo'r ishlaydi. Qaylarda alhamdulillah bizning O'zbekistonda tug'ilish soni yaxshi, ishchilar soni ko'p. Chunki nafaqa, mana biz hozir ishimizdan to'layotgan oyligimizdan nafaqaga to'laymiz va pensionlarga. To'g'ri tushunish uchun bu hozir to'layotganimiz kelajakda yig'ilish uchun emas. Siz hozir to'layotgan summangiz ular yig'ib o'tirishmaydi, kelajakda sizga beramiz deb. Hozir to'layotgan summangiz hozir nafaqa olayotganlarga boradi. Shunisi demak biz hozir nafaqatshunoslarni ta'minlab turibmiz va xuddi shunaqa bizning farzandlarimiz, navalarimiz biz nafaqaga chiqqanda bizni ta'minlab turadi. O'sha yerdagi to'layotgan nafaqa naloglarda. Nafaqa uchun pullar. Va Yaponiya, Germaniya, ya'ni tug'ilish soni kamayib ketayotgan, ishchilar soni kamayib ketayotgan davlatda bu juda ham katta muammo. Chunki demak, to'layotgan edi odamlar, hozir nafaqaga chiqayotgan odamlar soni ko'p. Yaponiya ham Koreyaga shakay dedi, ya'ni qariyalar ko'payyapti. Yoshlar esa kam. Va demak, ular to'layotgan nafaqa summasi mana bularni nafaqasini qoplay olmayapti. 100 kishi bo'lsa, mana 100 kishi bo'lsa, bular to'lasa, mana 100 kishiga yetadi. Lekin bu yerda 1000 kishi bo'lsa, bu yerda 100 kishi bo'lsa, bular 100 kishi summasi bularga yetmaydi. O'shaning aytdim, Xudoga shukr, bizning mamlakatda o'sish, bolalar soni tug'ilishi va ishchilar soni ko'p bo'lgani uchun sezilmaydi. Yaxshi. Har doim shunaqa bo'lsin. Va dunyo shunaqa deydi. Dunyo aytadiki, hozir mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlarda bizda aholi soni kamayayotgan sari nafaqa katta muammoga uchraydi, nafaqa pension fondlar. Chunki ular nima qiladi? Byudjetdan pul olishni boshlaydi. Bizga hozir va yetmayapti to'lashga deydi, byudjetdan olishni boshlaydi. Oxir-oqibat bu tizim sinishi mumkin. Nega men nafaqa antimotivator deyman? Chunki bu tizim bo'lmagan paytda odamlar hozir men pul topyapman, biznesdanmi, farqi yo'q, ish joyidan, oylikdanmi, shu pulni to'g'ri joyga hozir sarmoya qilib qo'ymasam, yig'ib, keyin men 60 yoshga borganda kuchsiz qolganimda menga o'sha yerdan pul kelishini ta'minlab qo'ymasam, och qolaman deyishgan. Shusi bu yo'q paytda, nafaqa yo'q paytda. Va demak, har bitta topgan summasidan u bilganki, men shu joydan men hozir olib qo'ymasam, keyin men qiynalib qolaman. Va eksperiment bo'ldi Amerikada. Ba'zi bir odamlarni yig'ishdi, aytishdiki, sizlar shu pensionni fondga to'laysizlar. Amerikada aytgancha pensionni fond bu majburiy emas. Xohlasangiz hozirdan to'lab boring, keyin pensiya olasiz deydi. Boshqa guruh vakillariga aytishdiki, sizlar esa investitsiya qilinglar, fond bozoriga investitsiya qilib boringlar. Oxir-oqibat shu nafaqaga chiqqaninglarda ko'ramiz qancha pul bo'lishini. Va bu uzoq yillik tadqiqot. Oxir-oqibat ikki guruh nafaqaga chiqqanda bular rostdan ham nafaqa olishni boshlashdi. O'sha 1500-1400 adashmasam dollar nafaqasi bor. Ammo mana bular uzoq muddatda qilgan investitsiya tufayli oddiy nafaqatshunosdan ko'ra ko'proq daromad olish boshlashdi. Passiv daromaddan tasavvur qilinglar, yillar davomida investitsiya qilib borsangiz bu yerdagi pul nafaqada ancha kuchli bo'lib ketadi. Ancha katta summa. Mana jadval haqida aytgancha darsligim bor. Bu darsni ko'ringlar. U yerda men qancha summa investitsiya qilib borsangiz, necha yilda qancha summa bo'lishini batafsil tushuntirganman. O'sha darsda pastda havola qoldiraman, albatta uni ham ko'rib olinglar. Bu yerda siz aniq bilasizlar, mana hozirdan boshlab shu summani solib borsam, 5 yilda, 10 yilda shuncha bo'lar ekan. Va bu sizga aniq ko'rsatib beradi nafaqagacha. Sizda nafaqadan kelayotgan o'sha 3 million
so'm bo'ladimi, undan ko'proq keladi sizga. Ancha ko'p keladi. Oxir oqibat buni bilib olgan hozir Amerika fuqarolari ko'proq investitsiya qilishmoqdaki, aytadiki, bundan ko'ra men bu yerda kelajakda nafaqaga chiqqanda ko'proq daromad qilaman deydi. Shuning uchun nafaqa bu hozir O'zbekiston sharoitida yaxshi. Men hali ham onamga tushuntira olmayapman. Nega sen shu ishdan, elchixonadan ketding, nafaqa yaxshi chiqardi senda deydilar. Ularga tushuntirish qiyin. Aytaman, oyijon, shu nafaqadan ko'ra hozir ko'proq pul olamiz. Undan keyin ham ko'proq pul keladi, chunki bu passiv daromad desam, baribir pensiya yaxshi-da, stabilniy deb qo'yadilar. Ammo bir narsani bilishimiz kerak. Pensiya uchun biz to'layotgan nalogga to'layveramiz, bu majburiy. Undan tashqari biz investitsiya qilib boraylik. Oxir oqibat shunaqa qilaylikki, nafaqaga chiqqanimizda nevaralarimizga, o'g'illarimizga qarab qolmaylik. Mana shu fond bozoridan kelayotgan daromaddan dunyo kezaylik. Og'irligimiz tushmasin. Mazza qilib yashaylik. Nevaralarimizga chet eldan narsalar olib kelaylik, aytishsinki, mana shunaqa dodamiz, buvimiz shunaqa mazza chet el yurishadi, bizga ham narsalar olib kelishadi deyishsin, yaxshi ko'rsin sizni. Ammo uchun hozirda harakat qilish boshlashimiz kerak. Faqat nafaqaga ishonib qolmasdan biz nafaqa yo'q deb o'ylaylik. Nafaqa shu 3 million, 2 million menga kelmaydi deb o'ylaylik. Shunda bizda qanaqa motivatsiya paydo bo'ladiki, hozirda investitsiya qilish. Zato o'sha paytda 50-60 yoshga borganingizda sizga $1000, $2000 sarmoya qotgan summaga qarab $10,000. Mana jadvalda ham ko'rsatib, o'sha jadvalni ko'ringlar iltimos, mana shu pastdagi havola orqali $50,000 olsa bo'ladi har oy. Summangizga qarab. Va men hisoblagan summada unaqa $500 dan boshladim. Oylik $500 insonlar chiqyapti shu summaga. Demak, siz ham chiqa olasiz. Endi xudo xolisa bilib oldinglar farqini va ikkalasi ham muhimligini bilib oldinglar va aynan bizga antimotivatsiya bo'lmasligi uchun nafaqa yo'q deb o'ylaymiz va o'zimiz harakat qilishni boshlaymiz. Pul yig'ib, uni to'g'ri joyga sarmoya qilishni. Qanday qilib to'g'ri joyga sarmoya qilishni bilmasangiz, shu pastdagi havola orqali qoldirgan darsga kiringlar. Bu yerda barcha ma'lumotlar olasizlar va xudo xolisa sizlar ham yaxshi investor bo'lasizlar. Keyingi darsda ko'rishguncha.